اونقدر سیت کاریم اجازه. اجازه من چی باخر سوت؟ چی باخر سوت؟ خدا باره لی بودن اجازه. خدا بیرد اون اگه چی باخر سوت اجازه. باشی گیم بار. از درلر بار اجازه. چقدر یال بار. چکو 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 کلادی ولی. یه چی نیابدی؟ یه بار. مرتادی که دیارسم. مرتادی میگیش افسیکل. مکانی. اجازه مکانی مکان. وای. مکاری یواش ده زاخته یه مکاری مکاری این مال هکه کم یواش کت دلار اوتر هدم هکه کم اوتر سیم سو مکاری مکاری زنو مکاری مکاری چای پت هم از دیدی من هکه دیز راز میر بندن بقیه چارو آگی آنم زیان خمید ده خلاصش نام بسن سبب ایتی من زیان خمه از ما پلده خدر رو اولید از شو توت ده یالی نانگه خواستن یتی آبارو بیرم من السلام علیکم عزیزان سلام لان زاکتله شبیه گذاهم ساتلادگان شوید پروده آلا پروده سیگرلرم از بار شلوار نه نه اصلا نقلب سوراب کیوسات و تامز اشته آلا پروده سیگر شکواز لگ سطکیو بالر یعنی سیدن میته بوغاز دیگر لگ شوید پروده بوغاز شلوار نه نه اصلا نقلب سوراب کیوسات و تامز بویدو دیم آخری چک زده بالر ویدیو اصلا لایک باشه با ابونا بولو کنارشان باش لات سریم بیچون هفته کنیگه شنبه سنام از یکی میتن چاپریل یکی مین یکی متورن چیل منزلمز فرانه ولایت قوت من قوان دیالی سنتر دوزه اوزه یقنه تلفون لشکل راسلا و داخل از ارزان قلب بلده من قبول حرکت ده اوچ باشلی دیگرلگ اوچ باشلی سیگرلرمزن بار او تیم تقداردن ستاردن دیگرلگ همه منماتلنه قلب سورت کرسد بودم شامرات لحاندان که همز خانمه شامرات اکه سلام علیکم زیمسیز یاشمسیز تچمه گلدیز مکه یاندرامز میانه داخل از چالر گفته باشلن تلفون یچ باش لیگ لیگ. حالی چهار یانم یا تلفن گلش یه. یچ باش لیگ لیگ. یچ باش لیگ لیم. ها که تور باش لیگ هم بار. از درلر بار اگه. چقدر یال بار. چکو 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 گل دی ولی. دیگه دیگه. شنوم لگه تلفن گل راست لرزان گل بله. 33 لیگ. تورین. 894 سایسنتور سایسنتور 33 لیگ 874 سایسنتور سایسنتور. یکی نوم لگه. پاسده واتساپ. پاسده نومر ده واتساپ هم تلگرام هم بار تپه دی نومر ده تلگرام هم بار. تلگرام با. سینم جواب بلده. هنوز اصلا باشلر دیگه خسته مانده گلیم از. مشهدان گلیم از. شو تمانده نه برو باشتنه. شوید شخواز لگه برای چه بوده؟ بالاستن ترگیز بپی. شوید تن باشلر دیگه بغاز دیگه لگه کلی یقا گنه گنه. شتر کلی یقا لگه. شد. یلن سالشته باشلر گن کلی یقا گن. جانوار دی بغاز چرا لگا دنه گنه. ها بابش زور زاخت اگه. چینه کرد خدا خالصه. ها خدا خالصه مو قرین. شل ورد قرین. ایدیشیم چرا لگ. یلنی هم چراغ سیام که دادی؟ مال دوزی هم چراغ من کاری از آخته که 13 لیتر 14 لیتر سوت بیاریم که یه مال هکی نال نیست دیگه یه بالا سبیلن که یه بزیه بالا سبیلن که یه بالا سبیلن که یه من هکی حالا 13 لیتر 14 لیتر سوت بیاریم باشه لالی از آخته که اکنچی بالا سبیلن که نیستنچی بالا سبیلن که اکنچی دبیریم بو کانه دیو چونش هکی من من کاری هکی خدا حالا سه 14 کلیگی خالد بیت چپتر روز وارد توگو بیاریم تیر بتردی که این 2 میلیون 3 میلیون آرزان بیارم من تکان دنکین 3 میلیون آرزان بود پلادیان خلب بیارم. دخالت سه شونه آرزان بولاده که یکن. آزر که آزر توکشتن تخمین خلی نمیاد نه آزمایش یابیا بولش میکن. آزر یا آنها مشن هت ماشمه آزر بو اگه بلمی من بتوی ادم قطع کنم 9 آیدن لطیفیت بو. لطیفیت. لطیفیت بو شن اولیم بو خدا حالا سه نوا. هکرین که اشکال که. اشن سه. یتی کلیزم. زیمسیز، زیمسیز. شکل داری که آشنست هست؟ تنجان سام. کیپسیز؟ شکل داری که من شد نه. شکل داری که من دارم از باش دم من. او یه آدم نشد نه. نه بزیگ مینگه. نه مثلا سو اینجا سوز بود. 3-4 کلی کالد بود. اردن میلیم من دیگه. تو تومه یادت. تو کجا نه کنندن کنی گفت. اتکیت ده که 10 کن اتکیت. 10 کن اتکیت. داخل از تخمین که 90 فایز نواسیه کنده. این ده که 10 سیوخ 9 بو حامله ایو. 10 سیوخ 9 بو حامله ده. حامله دیگه نه بو. این ده نواس شکلی اتکیت ده. 90 فایز تخمین کلی اپس. نواسیه. اتکیت نه یه نیزابی یاله. نه من منو معنی کتی یابد بو نه تو کامنده یابد بو نیم. خود آدم اتکیت ده که. یخشی نه. خانی اکه او دیخان دامده. بیرامز مزخسن. علی ایکته بغض بیدی ایکی اویم نواست بود. خود یهسن لار سایت. دیکی بیام اشلگی قطار گوش کنی چرا لگی؟ ها چنی؟ چنی رسم یال دیک. احمد تلویزیونم بیاری؟ چنی یال دیک. سکس کیوره بالو دیکن کردیم. آدیان کردیم. بایه برو 30 طرف دچقدر گیان. شیفت
Shved ishqovozlarga o'zimizni mestni savayski shvedlardan. Bu mikromatda zoqdagi tish ko'payib ketdi. Bittani kim atta olardingiz? Bilmayman, olgan bo'lsam. Mana mana bo'g'ozdiki, to'g'rimi? Mana mana bo'g'ozdiki mana. Mana tish tish shuniki. Mana oppoqini katta-katta 8 kurak. Qonidagi 3-chi bolasi. 8-inchilari ozgina kichina o'xshadi yoki shunaqa ko'rinsa kerak, lekin 8. Ha, endi yetyapti. 8 tada o'raylik. O'tgan safar tish esimizdan chiqib qopdi, aka. Ko'rsatmaganmiz. Hammaga, ha, hamma safar mana hammasini oldik, esdan chiqmasligi uchun. Esimizdan chiqib qopdi. Molni uzunligi ham uzun ekan. Molni ko'rinishiga ko'rib tursizlar. Toza shved. Shved ishqovozlarga mana shu sirg'a bilan boradi ularga. Mo'vodi, mol adashmoqchi bo'lsa sirg'a adashmaydi. Cholo bo'ldi. Ular endi tulovda. Tonlar rasa chiroqli uzoqda. Buni haqiqatda. Boshqacha. Tomosha qilib turadigan bo'ladi. Mol o'stirishi ham boshqacha turar ekan. Qulanlarini haligina qilib chiroqli qildi. Ashla raketa qilib. Doxlasa kunlik qo'ygan bo'g'o Shomurod. Pulini ish bul. Pulini ham arzon qilib, yaqin qilib ayting. Arzon qilib bo'ling tezroq. Bo'ladigan ishni qilaylik. Bo'ladigan ishni bog'izdiraylik tezroq. Yechinyapti-ku. 21 million. 21. Boshqatdan. Martada ko'ryapsizmi? Tilasmasa mana to'y emasmi? Yo'q. O'z bilasiz-ku qoraga. Mana bunday Zohidjon bunga yetib so'radi. O'zi qorakami, qorakami yaqin ukasidan olganmi? Sababi buni barakasini ham so'radi. Qorakami radno ukasidan olgan. 20.5 million. Kam bu? 20 million deymiz. Buni Zohdagi ham amnaqada, aka. 20 million deylik. Ha? 20 million deylik. Nechta pul bo'xatdingiz? 21. Ha, 20 million deymiz aka. Yo, mindek. Zohidjon, men mana to'di, mana to'di menga o'xshab shekilli. Yo, men tamom mana Zohidjon bunaqasi ham bor, yomon deydi yo'q. Aka, buni mana Shukurlo akam ukasidan olganman aka. Radno ukasi. 22 million baho aytaman deydi. Men aytdimki, yo'q. 21 million ayting, sizcha tushib bering. Ozgina gam bordi-da. Ashinga hali ozgina 1-200 ming so'ramaylik-yu, 20.5 millionga dastlabki. Shomurod nima deysiz? 20 million 200 ming deymiz. 22 deyaqi. Ha, 22 ko'p ketar. 22 emas, 20 million 200. 22 kimga do'sin? Bizga do'sin qolyapsiz. Zohdaga bundan ko'p qolmaydi, rost bilan. Barakasini bersin, ko'pdi barakasini bersin. Yo'q. Aka bunaqa, men bilasizmi, men ochiq o'yin bilaman. Ochiq o'yin bilaman. Bilasizmi, men egasi telefon qilsin, qiziqqan odam telefon qilsin, mana aka, men olgan narxini ham aytaveraman. Bo'ldi, asha. Qo'rqmasdan aytaveraman. To'g'ri kelaveramiz. Hozir men shuni 20 million 500 ming deyapsizmi? 20 million 200 ming deyapsizmi? 20 million 200 mingga bersam, aka, mashina oldi, 1 million qolmaydi menga. 1 million qolmaydi. Bo'laveradi. Aka, mana mana shu bo'g'ozga. Bitta bo'g'oz to'dirishib siz aytganligi aytdingiz. 20 million 500 ming deydingiz, oqda aka. Haligi aytdim. Kami bor deydingiz. Nima desam bo'ladi? Gaplashmay aytib nima qilasizlar? Hali ko'proq foyda qilsin to'dirishib. Yo'q, aka, mana hozir Zohdaga bu hali mana yelin soladi bu 3-4 kun. Olmay deysiz, inshaalloh soladi. Aka, bu nimaga u akamga shukurlarga ham ukasiga 5 oy bo'ldimi? 5 oydan oshdi kelganiga. Kelganiga o'zi 5 oydan beri. 5 oydan oshdi. Ha, bu savob ichilgan mol aka. Men suti ham bor edi, garantiya aka. Bolasi ham suti ham bor. Suti ham bor. Bolasi bilan kelgan. Shu 5 oylik bu 4 oylik bo'g'ozida shuncha sut bergan deyapti. Shunaqa sut bergan. Hozir biz 14 ta 15 taga beraveramiz oxirida. Xohlasa berilaveradi. Un qarang. 28, 24 ga. Boshingizga qo'naman deyapti misiz? Yo, 24 ga. 24 ming. 200 ming. 24 ming talashyapmiz. 300 ming talashyapmiz. Zohdagi shuni talashmay qo'yaman. Molni qarang. Ha, bo'pti. 300 deymiz. 20. Aka, mo'qaring. Voy. Mo'qaring, yuvoshda Zohdagi mo'qaring. Mana mo'qaring. Bu mol aka kim yosh kattalar o'tiradimi aka? Kim o'tirsa ham so'ng mo'qaring. Mo'qaring. Janob, mo'qaring. Aroqa, bo'pti, nechta deymiz. Ha, bu mazzada aka, mazza. Kulasiz bu aka, sigir bo'lsa shunaqa yuvosh bo'lsin. Qarang, jon, ko'zini yumib turibdi. Qaramay turadi, sog'ay ekan. Yuvoshda bo'lgan nima kulasiz aka mana. Tepsa ham bir balo, yuvosh bo'lsa ham bir balo sizlarga. Mana. Muqolim, muqolim. Chaypatamiz, deydi-yu mana aka. Dezrazmi aka? 15 ta sut. 15 ta deymiz. 20 million 300 ming deylik. Ha, tayyor aka. Shomurod ham cho'qqa tushib ketmasin. Ha, tayyor. Mana ertalab Xudodan so'rab turganman mana. Itaravermanglar cho'qqa. 20 million 300 ming so'm kam bor. Dastakasi bor, ha? Ha? Vodiy bo'ylab bor.
Hayır, qaysi birida yo'q, hammasida. Hammasida vodiy bo'ylab dastakalari bo'ladi, yurish-turishlarini ko'ramiz, sog'lishlarini. Qarani olsa, shuni yetalab olib kirib beray. Yana rasxot emasin. O'zi to'g'risida. Yo'q. Keyin O'zbekiston bo'ylab kelsa, urinmasdan ketaveramikin? Yo'q, hali urinmaydi. Bu ham boraveradi. Xudo xolasa. Qaysi urinardi? Hali kecha uyda to'lib qo'ydi-yu, ular yuklab olmadi. Ha, bir kun qolgan. Endi u, ha, tutib turadi u to'lg'oq. Buniki Xudo xolasa bir haftaligi bor. Bir hafta atrofida. Borganda sal tezlashib qolar. Joyiga tushib qolar. Aloqa bo'lmaydi. Bemalol voqaga ham yuklab jo'natib olsa hech qanaqa ziyon qilmaydi. Shved ishqbozlarga mana kunlik qolgan bo'g'oz, Xudo xolasa uylaringizga 5 shikast jo'natib yuboriladi. Tutaylari ham katta-katta chiroyli. Molni to'shi ham kelgan. Bu apparatga ham sho'radi. Apparatga ham sho'radi. Bemalol. Ko'rinish tekis, lekin mol chiroyli, qayga bo'lsa ham sifatli. Aloqa chiqarasizlar, navbat endi ikkinchisiga, sigirlarga, bolasi novvos deganlarga, bolasi novvos sigir. Uni itarib qo'yaman. Bolasi lekin kuchli novvos bo'ladiganga o'xshayapti, jonivorga. Hali, hali, mo YouTube'da mol sotib qishdan chiqib olgandim. Endi sotgan mollarimni olib yana qishga kirib olaman shekilli. Aka mana. Bu sigir o'zim berganman buni. Mana. Buni nechanchi kunlar bo'lgan ekan? 5 oyligida. Hozir quyoshda ko'rinmayapti. Bo'l. Birinchida sigirmidi? Birinchida sigir mana. Mana bolasi. 3 boshli bergan? 3 boshli, qornida 4 oylik berganman. O'zi bergansiz. Qumtepaga sotganman buni. Farg'ona viloyati Qumtepa tumani. Ha, Qumtepaga sotganman. Kecha tug'di o kuni, shanba kuni tug'di. Bugun nima? Bugun shanba, bir hafta. Bir hafta o'ptirasiz. Bir hafta o'pti aka mana. Shanba kuni tuqqanman mol aka. Endi tay mana aka. Bu bir ikkinchi bo'ladi. Yaqinroq matga keling, izoh ber. Aka, menda ham isbot dalili bilan-da mana. Mana shu bo'zi. Mana kishini bo'zi shu. Mana shu kichkina bo'zi oldida biz 10 nima bor? 5 oy. 5 oy. Sentyabr 5 oylikda berganman. Mana. 5 oylik. Mana. Qonidagi 5 oylik deyapti. 5 oylik edi. Qonidagi. Ha, berganimda 5 oylik edi. Lekin bolasi zo'r katta bo'lib qoldi. Bilmasa bo'ladi. Yaxshi baqqan ekan bolasi shunaqa bo'ladi deb kushib ketdi. Yana novoz tug'di. Ha. Mana. Baraka topayman. Yana o'zim olyapman. Zo'r katta bo'lyapti. Baqishdi. Yaxshi baqqanda. Mana unda yo'q. Hamma aka. Oqtaga bolasini 12 million qildim. Ha. Bolasini 12 million qildim. Bermadi. 15 mo'jjalim 15 dedi. Men 14,5 millionga sentyabrmi deykin, oktyabrmi berganman. Men aytib berganman. Tasha beraman siyomkani. Bun qarang. Qarang, 5 oy oldim bo'layaptimi? 5 oy oldim bo'layapti. 5 oy. Yo, mana 5 oy emas. Mana 5 oylik edi-da berganimda, mana u. Mo 5 oylik edi qonunda. Yonida novvos bolasi bilan ber. 3 boshlik bo'layapti-da. 4 oymi, 5 oy bo'lyapti. Boring, 5 oyda ena bolani nechib beradingiz? 14,5 ga. 14,5 beradingiz. Hozir 5 oydan keyin enasi bolasini o'zi 12 so'radingiz, bermadi. 12 qildim ena, bolasini 12 qildim aka. Bolasini 12 qildim. Yaxshi, foyda bo'pti. Ha, buni yaqin bo'g'oz tug'masdan oldin bermadi borsam. Ha. Buni bermadi. Hozir mana tuqqandan keyin borib oldim. Ha. Bo'g'ozligida borilgan, yana bo'g'ozligida sotilmagandan keyin bu sigir qilib mana bolasi novvosi bo'lib, lekin bolasi kishi 6 kura. Kuragini ko'rdik. Bolasi bu ham undan qolishmasa kerak. Buni undan kuchli. U ham shunaqa edi shekilligi, uni bolasini jicha sutdan tortib qo'yganida biz berayotganimizda. Lekin u kuchli boqdi. Yaxshi baqib qo'yibdi. Nimayaki mol sementali o'xsha oyoq qo'l baqvotlashib ketdi. Hali bundan oldingi nomerini ham berib qo'yaman. Menda hamma yo'q. Ochiq oydan. Masi 4 oyligida, 5 oyligida berganman qonida. Aslida 9 ta suti bor edi. 5 oylik qonida 9 ta suti bor. 8 ta 9 ta suti bor. Hozir 14 ta beraman. Hozir 14 ta beryapti. Ha, tishi 6 ta. 6 kilo. Bolasi necha kilo? Novvos bolasi. Bolasi 8. Bolaga aytdik-ku, 8 kilo. Shanba kuni 8 kilo. Shanba kuni. Esimdan chiqib qoldi. 7 kun. Kuragi 6 kilo bo'lsa, 8-inisi yorganmi? Ha? Yorganmikan? Ko'raylik. Ko'rdik-ku. Hozir men rasmga oldim, o'zim oldim, lekin adashmovchilik bo'lmasin, ko'rib ko'raylik, aniq bo'lishi kerak. Yondagi bolasi bunaqa kuchligidan, enasi ham sut ko'pidan deganlar. Mana videoni ham tashlab qo'yaman. Baraka qilganman. Hali bolasini ham ko'rgan, ko'rsatgan o'sha yerda, hozir mana tishini qaysi biri bunish, mana mana u edi. Ikkinchi. Ma'damasin. Ma'da mana shved, mana mana. Tashi. Mana kechi. 6 kurak bo'lib, ko'ryapsizlar, mana 8-inchisi chiqishda boshladi. Mana 8-inchisi uni hali endi chiqqan 8-inchisi. Yoribdi desak bo'laveradi. Sal qorong'iroq qilingda. O'n qo'lda mana 8-inchisi endi kichkina. Jiji hali tishi.
6 kuray. Juda xira telefon yaqinlamoqchiman. Menchi ko'rindi. Ha, 6 ta. Ha, 6 kuray. Men tashlab beraveraman. 6 kuray bo'lib. Olganda ko'rib. Yotib olyapti. Xolas yangi, hali novos. Bir hafta, bir hafta. Mana. 14 ta. 14 30 atrofida chiqadi. 125 dan oshadi. Polvonmi? Boshi yaxshi. Ona baraka topdi. Zohda aka, nimaga siz? Men 14 yarimga berganman, bolasini 12 qildim. Haqiqiy 13 ga oladi bolasini. Endi u 15 mo'ljallayapti. Dehqon haqiqiy 13 13 dan oshib qoladi. Degani mana haliga baraka topadigan mollar. To'g'ri. Sababi 14 yarimga olingan narsa hozir o'zi 30 milliondan oshib ketyapti. Qashda. Qarang. 6 oy baqqandir, 5 oy baqqandir. Yana bir tomoni bor ekaniki, 3 boshda qardori bekaga ko'pmas ekan. Ko'p. Endi u paytda aka arzoni deyamda, sentyabr oyida berganman aka, 14 yarimga berganman. Mahla o'zgardi rostda. Lekin mashim oldi. Haqiqat. Mashim oldi aka, Sarvar aytganki, mashim oldi. U Sarvar eslaydi buni. Aka arzon berib sizashini degan. O'shunda lekin arzon berganman. Men endi u paytda endi YouTube'da endi asha na qilib, hali 3-4 oy bo'ladi. Doim shunaqa arzon bering. Iloyim, ha. Mana baraka topishibdi. Buni arzon qimmatligini biz ham bilmaymiz, siz ham bilmaysiz, olgan odam ham bilmaydi. Buni vaqt ko'rsatadi. Vaqti aytadi. Vaqt ko'rsatadi. Rostdan vaqt ko'rsatadi. Lekin 2.5 millionga qoldi-da hozir. Vaqt ko'rsatadi. Bundan bag'iga chorva olgan odam ziyon qilmaydi. Xudo xolasi shuna bo'lsin. Sababi aytaymi? Ziyon qilmas. Pulni qadri o'lib o'siyapti. Chorvani ushlab qo'ygan odam bir tomoni bo'layaptiki. Ham men oldim mana bitta narsada. Oldin olsangiz, hali yangi tuqqan molni olsangiz, olib sog'ib ichib bolasini katta qilib olib chiqsangiz, yo'q pulini qo'yalardi. Hozir unaqa. Unaqa qilmayapti. Yana bir narsa bor ekan, shetda bali. Betini yuqmaymikin, ha? Uyqus kelyapti. Bo'laveradi, men ham keng gaplarim olsa. Necha pul? Novosta oling, novosta aka. Mana bolasi nima? Bolasi mana bolasi novoz mana erkak mana erkak. Erkak. Lekin yaxshi. Tana. Erkak. Buni ham aka, buni ham 40 chiqib qochsin. Qochadi tezda bu mol. Eti baland aka. Eti baland tezda qochadi aka. Kunjara berib tursinlar, xudo xolasa quruq-quruq kunjara berib tursa tez qochadi i tushib qoladi yaxshi. Men berganimda 6 ta edi, qarang. Endi chiqibdi yonidan. 6 ta edi bergan. Endi chiqargan ekan, 6 ko'ra. Ha, endi chiqibdi mana. Pulini necha pul? Yaqinroq qilib, bo'ladigan qilib, yana shu odam olsa, keyin safarga bilmaymiz, sotmoqchi bo'lsa yana videoda ko'radi shu. Ha, keyin zohdagi mana. Qarang. Sizga yana bitta video ko'rsataman aka. Buni 3 ming azoyibman. Aka hali qora aka bittani aqib beraylik, keyin mana aka. Ha, sog'ilgandan aytib o'tsangiz. Va keling. Kecha necha payt edi soatda uni ko'rib ko'rmaganmisiz? Bolasiga biz bolasini ovoz. Xudo xolasa ertaga shu molimizni siymcha qilamiz. 825 ta sog'ib qo'yganman men. 800. Bitta tinglasin-da. Unga bitta bosmang. Ana, hoz bo'ldi. Ana, hoz bo'ldi. Ana. Bildingizmi? 8:30 da kechpas sog'ib qo'yganman zohda aka. Qohlab. Keyin soat 4 da ham sog'qanman, a bitta ham sog'yapman buni. 3 marta sog'yapman aka. Ko'p mollik qancha sog'sa yarashaveradi. 14 ta sut. 14. 14 ta kami 13 ta 14 ta sut zohda aka. Xudo xolasa. Buni eshitilichi pulini yaqinroq qilib aytingchi. Ko'p gapirdingiz, men olaman. Pulini biz maqsad yo'q yana. Do'pini qishaytirib olamiz, aldayman. Saldan beri. Yaqinroq. Najalga. Dadam aytardi, pastga qaragan odamdan qo'rqdi. Qaraganmi yo'q u? Molga qarayapti. 22. Hay. 21 ya. 21. 21 aka. 21 million jizcha kam bor. Yana hay hay deb chipcha chiqadi. Yo'q, zohda aka 21 million jizcha kam bor. Chunki bo'g'ozigida bor, 15 qilsam ko'tdimga tepib chiqib yubordi uydan. Va tog'a o'zim berganman, sen tirad dedi. O'zing bergan bo'lsang ham, dadang bergan bo'lsa ham chiqib yuborgan 15 qilsam bo'g'ozigida. Yo'q, menday deymiz. Bitta so'rayman shunga. 19 ga ham bordi. Yo'q, nima? E'tiroz so'rab olaylik. Qo'ymay qo'ring 19 ga buni. Aka, bu mana sizga nimani aytayapman aka? Yaxshi mollik uchun mana foydalandi. Ilohim hozir yana bitta odam olib maza qilib qo'ydi. Ertaga yana o'zim olaman. Yo'q, tinchlik bo'ldi, 20 ming. 19 yarim kam. Yo, 20 ming. Qora aka. 19 yarim. Qora aka. 20 ming. Qora aka. Siz 19 yarim, men 20, bu 21 desang, men bu tomon bo'lib qolaman. Bo'ldi, 20 ming. Qora aka. 20 million bo'pti. Boring. Keling. 20 million 500. 20 kami dedi. 20 million 500 ming. Yo'q, qora aka. Qo'lni berma. Yo, 20 million 500 ming dedi aka. Chomurolas. Chomur salom aytdi.
Keling. Bolaga anaqa salomlashdik, kelinglar. Bo'ldi, gap teshdim. Kelinglar. 20 yo'q, qarang, bo'pti. Yo'q, xo'p. Gap teshdim. Yo'q, xo'p. Bo'ldi, sizga ashi jichcha foyda qiladim 20 millionga. Qiladimi de, men bilasiz o'zingiz olinganini. Endi rasxotim. Qiladimi deysiz, ay? Siz hali ko'pgina 1 million foydan o'ylamang, ozroq. Ha, shu, 4 ta yog'li nonga qolsin, yetib. Bo'ldi, 20 million Zohirjon. Olib borib beraman. Yo, kami 20 millionga olib borib beraman. Kamini bor. Haligi sotgan odam ham ko'rib turib, rostligini bilasiz. Ha. Ashta. 20 20 ga olaman. Kamini kelishlar deyoraylik. Hopdan aka, hop. 20 million kam bor. Kamini kelishlar. Haligi ham yo'q. Bola Novozoqdagi. Aloqasi qo'yasiz, bolasi Novoz, yonidagi ikkinchi bolasimikan bu? Uchinchimi? Yo'q, bu uchinchi bu. Uchinchi bolasi. Uchinchi u. Chunki men bergan, menga berganda ikkinchi bolasi deydi. Ikkinchi edi, yonida. Ikkinchisi mana qonni dedi. Uchinchi bolasi bo'lib 6 kurak, 8-inchisi yorgan. 114 litr xos sog'liyapti, eti baland, idishi chiroqli, yurish turishida yaxshi. Hozir ko'chaga olib chiqaman, men Zohdaga, menga ham oling. Bashingiz Zohdaga. Bo'ldi, tashqarida ko'ringlar. Zohdaga tashqarida ko'rinadi. Men ichkaridan haqiqatda bu oling, boshni qarang aka. Ishi zo'r. Bu ko'rdingizmi aka? Yerindor, rostan. Aka, qo'lingizga shunday kesib tutqizib bo'lsam 500 metr yura olmaysiz. Aka, quchoqlab. 13 ta 14 ta suti bor. Bor narsa aytilyapti. Aloqaga chiqmasdi. Ularni ko'tarib yuraversin, kesib bermay qoling. Ha, aka, yo, bu katta. Navbat endi 3-chi sigirga olib qaro deganlarga. Bu ro'zg'or bob, arzon sigirim bu. Arzon bob. Ha. Endi aka, u ha, chiqarishyapti-yu videoda. Misol 14.5 15. Aka, 14.5 Xolasi mana mana chiroqligidan tosh qaytarib turibdi. 14 million 15 million deyishyapti-yu aka. Ha, mana shunaqa mol aka, ular endi 20 million bilan aka mana solishtirilsin-da, bu farqi bor aka. 20 ni baribir 20 hidi keladi, molni oldiga borsiz 20 hidi keladi aka. 14 da 14 deydi. 14 da hidi 14 aka. Paypaqda ham ikki xili bor hatto aka. Toza paypaq keyin oyog'ingiz ham bildiradi aka. Jicha qimmat paypaq aka. Bo'ladi. Mana bu aka Xonazim bolasi, bu farishtamizning suti 9 litr. 9 litr, 8 litr sut beryapti, lekin bitta ro'zg'orga yetadi. Yetadi. Ovasi bo'sh yurib beradi. Ha, ha, ha. Bo'yi 1.25 atrofi chiqadigan, kavsh qaytarib turibdi. Tishini ko'rdik, nechta ko'rdik? 6 ta. 6 tamidi? Ha, 6 kurak bo'lsa 8-inchisi yorug'di, esladim. Buni pulini aka pensiyani yig'ib qo'ygan bo'lsa ham yetadi bunga. Ha. Lekin ha, chiroqli, ro'zg'ori bor, olib parod olaman deganlarga molni pishimi ham chiroqli, bolasi ham yangi, bolasi bora bir 10 kunlik. Kindigi bor ekan lekin. Kindigi bor ekan. 3 kunmi, 5-inchi kun? 4 kunlik, 5 kunlik bo'ladi. Ey, mo qaysi buni tushsa? Mening bo'laman. Bering. 6 kilo bo'lsa 8-inchi yo'lga men to'g'ilaman. Oxirdagini mashin. Yo'q, bo'lmas. Yo'q. Bu 8 kilo ekan. Bu oqada buni tumshog'i. Bo'lmas. Mana. Iyo, bu anomi bu. Ha, bu. Mana. Yo'q, bu mana. Mana o'lgan demak. Xuddi shu. Yo'q. Ha, oxirida oldingiz buni aytgandek. Keling, bitta rasmga olaylik boshqa. To'xtaymi? Yo, oh. Chini topdik. Mana 6 kilo bo'lib 8-inchilar yorgan davlat yetkizayo. Lekin yosh. Ozgina 8-inchilar ko'rmaganim shunaqa lekin. 6 kilo deyladi. 8-inchi yorgan. 6 kilo deyladi. Bir marta biz ham ana. Ha, bir marta biz ham 6 kilo deylik aka. Ha. 6 kilo. Kavsh qaytarib turibdi. Bolasi 4 kunlik bo'lgan, jiji hali. Jiji. Bu qanaqa odamni mol. Hali Shonrot aytdingiz, pensionerdi. Ha. Qaro o't tashab qo'yib, 10 litr suv sog'ladi. Ha, mehmon ketaveradi. Bitta vog'a katta o't tashab qo'yib ketaveradi. Kechgacha qonni to'xtiraveradi. Endi hozir mo'g'alingda 20 millionga olib 10 ta suv bergan. Sal arzonga olib 10 ta suv sog'ib, ikki yaxshi. Mazali. Bo'yi ham zo'r aka. Bo'yi ham yaxshi. Mana 1.20. Bo'yi 1.20 dan oshiq. Mana. Mana 1.20 mana aka. Mana 1.20. 1.21 deyli aka. Ya ko'rishib oldingiz. Santimetr. Ko'zi ko'rishib oldi. Imeyd znacheniye aka. 20 1.21. Aka bo'yi ham zo'r. Kichkina molcha bas. Shuncha vaqtda turib pulini eshib bilsa 20 nima deyapti? Yo 19.5. Usti. Ha? Ustini. Ya aytdim-ku. 8 turibman-ku, 8 ta 9 ta. Bo'sh yurib 8 ta. Adashib qolyapman. Endi hozir qoraga bu juda zo'r emormayapti-ku, shuning uchun. Bu ertaga bir haftadan keyin bolasini oshib 7 ta 8 ta beradi. Yo'ki tortib qo'ysa ko'proq ham beradi. Ko'proq ham beradi. Biz aka sut aytamiz-u, uning ichida bola yo'q. Mana buni hozir 14 ta aytyapmiz-u. Bola yo'q uning ichida. Bolasini emmagan holat. Emmagan, sof sutini aytyapti. Bola yo'q aytdi. Xolasa bolasi yarimini yemasin. Biz zavod litrdagi sutni aytamiz-da, idishdagi sutni aytamiz. Borini aytamiz. Ana. Pulni. Shomroq. Puli aka buni
15 million deylik. Ko'p talashmanglar. Bu buni ham ko'rdingiz-ku aka. Hozir 14 14 deyapsiz. Men u gapingizdan men 13 demoqchi bo'lyapman. Endi o'sha mo'jal 14 da. Mo'jal 14 da aka. Naqa deymanlar? 14. Yo'q aka, men hozir bekorga aytganman. O'zoqda bundan ko'p talashmang, chunki yaxshi pul yon 14 ga olib beraman. 14 kam bor deylik. Yo'q aytganda. Boshqalardan talashyapsiz, indamayapman. Keling, O'zoqdaga shuni 14 ga olib borib beray aka. 14 ham deymiz bo'pti. Yo'q, unda bo'lmaydi. Yo'q, unda bo'lmaydi. Adashib ketdim. Nima deymiz bo'pti o'z gapirmay gapiramiz. Yo'q, 14 ga olib borib beray, qora aka. Yomon aytdim aka. Yomon aytdim aka, yomon aytdimmi? Yomon aytmadimmi? Yo'q, yaxshi. Klientlarga kelishlardi. Klientlarga kelishlardi. Klientlarga bo'lishini aytib qo'ymanglar, kelishlar ozmosin deyildi. Endi nima qilaman aka, olib qochib kecha chiqardim-ku mana. Hammasini 15 ga olib beraman deganman. 15 ga olib berdim. Nima qilaman? Albatta, keling spektakl qo'ymanglar, 14 millionga olib beraman. A, borana bir 50 ming, 100 ming shirinkalasi yotib beraman. Xudo xolasi klientlarga. Ha, klientlarga. Ashaddiysiga mana tomdan tashlab yuboraman. Yo, unaqalar ko'proq o'tib beradilar. O'tib beraman. Ko'proq o'tib beraman. Ahmadilla o'tamizda bir 200 ming o'tib beramizmi? Ko'proq o'tiladi, o'tiladi, o'tiladi. O'tamiz. O'tamiz, o'tamiz. O'tamiz. Bo'ldi. O'tamiz, ha. Ha. Keling, sizga kelganda yotibolmayman. Mahmat endi xohlasa, xo'sh, buni bo'ldik. Bu buni ham o'zim berganman, zo'xdi. Ha, to. Novos. Novos. Aka, mashinamiz 3 boshli. 3 boshli deganlarga, xohlasa oxirida 3 boshlini ko'rsatyapmiz. Aka, buniki ham hozirgindaqa chiqarmikan? Ha? Taxminan shunaqa. Ha, 1.21, 1.22 zo'xda. Hozirgina atrofida bo'yi bir xil deyarlik. Yelindorligi zo'x, 3 boshlikka aniqmi? Aniq, ha. Egasini nomerini beraman. Xullas aka, buni siz tekshirganingiz yo'q. Yo'q, men tekshirmadim. Bu bir marta qo'yganiga qochmabdi. Ikkinchisi qo'yganimdan keyin Shomurod aka dedi, bo'ldi shu bilan dedi. Mol usti ham ko'payib ketdi. Yana qaytib bu joyga tushdi. 80% 20% 95%. 95% chunki ular aka, men hozir aytmoqchi edim sizga. Asakaga berganman buni. Buni berganimga. A, bu ham o'ninga o'xshagan sigir. 5 oy boqishdi. Ha? Buni ham siyomkasi. Bolasi yangiligida Shomurod o'zi bergan. O'zingiz siyomka qilgansiz. Asakaga u bolalar aka uka hali islomiy magazinlari bor. Namozxon yaxshi bolalar ular. Mashin ol, o'tini aytdim-ku, 4 ta mol olibdi deb mandan. Birinchisi shu. Yana bundan keyin 3 ta olgan. Qo'ni qo'shni, aka uka. Aka uka, qo'ni qo'shni 4 ta olishdi mandan. Demak, birinchi shu mol olgan bo'lsa, shu mol yaxshi chiqqanki, qolganlarni ham olgan. Ha. To'g'rimi? Mana, mol tayini qarang. Bolasi ham zo'r, bolasi ham zo'r, yelindorligi ham. Yetdi, aka, hozir qarang, qonida 18-chi fevralda qo'yilgan. 18 fevraldan hisoblashaveradi. 18 fevraldan hisoblasangiz 18 aprel 2 oy bo'ladi. Hozir 26-damizmi? 27-damiz. Nasa sohib? 27-damiz. 27-damiz. 27-da degani bu degani 2 oydan o'tdi aka. 3-oyga yurdi. Shundan keyin tek qolgan ekan bu. O'zaytdi. O'zaytdi. Nolni qochilgan. Yana to'plan ikkinchisida 2 oy bo'ldi. 2 oy. Xolasa demak bildirganki bu taxmin ko'proq qochganga. Ha, aka. Ha, mana bolani olaylik. Bolasi 4 oy 5 oylik bor. Bolasi aka xullas, men qarang, men bu bo'zaydi siyomkasi borda, o'zingiz siyomka qilgansiz bu molni. Bu molni 16 million so'mga o'shinda sotganman. 16 millionga berganman. Egasi ham aytaveradi, biz hech qayerda bandasini oldida ham yashirmaymiz. Ertaga baribir bandasidan yashirganimizda oshkor bo'ladi-da aka. Yonidagi nechinchi bolasi? Uchinchisi. Kurak 8-ta katta, katta katta. Ha, ko'rib ko'rsatdi. Ko'rmadim-ku. Bu bolasi Novos aka. Kurak emasmidi demoqchi edim. Yo'q, boshni qarang. Boki zo'r. Bo'y aytdik. Hozir 11 ta sut beryapti. Hozir shu kunda 11 ta beryapti. Ha, men lekin 12 ta sog'ayman. 12 ta sog'ayman. Ha, hozir mana dimlanib ketdi bu mol. Umuman 5 oydan beri dimlangan yo'q-da. O'q qarang. Ha, mayli, chim borishsa mazza qilsin. Ha, hozir birinchi shuni sog'ayman. Tutinglar qarang. Yelindorligi zo'r. Chiroyliq rangi oq qora emas, gibrid rangidagi ola parodalardan gibrid hisoblanadi bu rang. Chiroyliq rang. Suti ham shunga yarasha gibrid kelsa. Yo'q, gibrid. Men bilmayman, men shunaqa deyman. Yana kimdir qanaqa desa, shu kommentariyaga yozib yuborasizlar. Lekin aka, bolasi mana Novos. Pulini nechta? 2,5 oylik davramiz. Pulini nechta nechi? Pulini aka, Atepani 16 millionga 5 oldim, berganman. Qo'yaver, bir mora olasiz. Gapirib olaylik. Dimlanib ketdi-da. Necha marta o'tolasiz mikrofonga? Uzoq. Ha. Mikrofonga. Zo'xdagi nima? Alloh. Ha, 20 million jitcha kami bor. Aka, 3 boshlikka. 3 boshlikka. Nima deymiz shu kunlar aka?
Mana endi nimadir dilaring, mana uni moni ham olinglar hisobga aka. Mana uni moni mo bozorda pulini enasini qo'yoring, maroursin. Ha, mana enasini turtir oldi, mana bu mana mo bo'zaydi qaring Zohid aka, mana bu novosmani aka. Senga qarab gapiringlar aka. 18 deymiz. Ha? 18 deymiz. 18 desa aka, unda men senga olsanga nima qoldi Shomurod aka? Aka 18 desa aka, u bo'lmaydi. 18 16 ga berganman, aytib turibman u 5 oy oldi. 19 desa aka. 18 ham, 18 ham ko'nasiz. Yo, o qarang, 19 19 million desa kami bor. 18 ham deylik. Yo, aka 18 ham desa. 19. Ha, bu uch bosh bu aka, ajdar bu. Ajdar. Ajdar zarbasi bu. 19 kam bor. Bu naqa xanjar o'yinlarini ko'rsatmang. Tishini ko'raylik. Ha? Tishini. Men bu shaftda tishini ko'rsatdim. Aloqa ish qilasizlar, 19 million so'm dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Buni yo'q. Haligi yerga yaqin sut ko'p mol deydi-yu. Tapalog'idan. Mana oxiridagi mana o'ydi. Mashinada mana. Bolasi yonda turibdi. Ha, ona bolasi. Mana. Mana aka 8 kurak bo'lgan, katta-katta ko'raymi? Ha, unaqa ko'rsatib kelavering. Mashinani birinchi olib chiqib yetalaylik. Mashinani birinchi sog'ingiz oxtaga. Bu mol, ha, kech payt mani uyimga aka kech payt kelib, ha, bu sog'ilmay qolib ketdi bu. Aloqasiz qo'yasizlar, 19 million so'm dastlabkasi vodiy bo'ylab, xullasi bolasi 6 oylik, 5 oylik atrofida novoz. Uning o'xshab foydani zo'r qilgan aka o'xshab bu olgan ham. 12 litr sutga men turaman aka. 12 litr sut kam emas. O'ta qog'oz yelin. Yerga yaqin tapaladi. Yo'q, mol yelindor ekan. O'ta hozir sog'aman ko'rasiz. Mana shu chaynak ham qolmaydi. Yelindorligi yelindor ekan. Cho'loq ekan, yelindor. Aka, arzidigan idishmasan idish ekan. Endi yurishlashlarni ko'ramiz-a? Ha, yurishdi. Mashinani birinchi olib chiqib kelinglar, bolalar kelinglar. Ko'rsatib o'tamiz. Aloqaga chiqasizlar. Xohlasa, kelaman deganlarga lakasa tashabbellar uradi. Doim ishlaydi shu telefonlar. 33lik 894. Zohidaga keling, mana olimday qilaylik. 33lik 874 74 84 84. Pastda nomida Telegram, WhatsApp ham bor, tepadagida Telegram bor xolos. Doim telefon qilsang ishlaydi. Doim shunaqa sigillar bo'ladi. Zohidaga bitta yurishni ko'rpayamiz. Ha, bo'g'ozni ham bitta ko'raveramiz. Keyin buni o'tki, agar o'tki olib chiqib beraylik buni. Yaqinda aka, qiynalib turmasin, ilinib. Aka, mana qarang. Mana birinchi bo'lib bo'g'ozni yurishni ko'rpayamiz. Keyin qolganlarini. Sparkka ham yarashyaptimi? Ha, qanday qayerdan ekan? Oq qora bo'ldi, shved. Aka, solig'idan deganlarga shved parodani bo'g'oz kunligi qolgan. Kunligi qolgan. Lekin bu hali dadil yelini savolmayapti, bo'shroq u. Yana 3-4 kun soladi aka. Soladi, endi o'xshayapti. Nimaga yelini hali bo'sh. Ko'rinishlari hali chandiri katta. Turishlari, yurish turishi ham joyida. Aloqaga chiqib olasizlar, arzon qilib beriladi. Endi o'ylanganlarga to'g'dirban berilaveradi. Ha? O'ylanganlarga to'g'dirban berilaveradi. Menga bir 15 million pul tashlab bersin. 15 million. To'g'dirib beraveraman o'zim. Kelishiladi. Ha, o'zim to'g'ri. Haqiqiy to'g'dirib beraveraman. Shunaq deysizda bo'ladimi, yozmas yo'q, yo'q bo'ladi. Yo'q, aka, qizimsiz, men bepulga to'g'dirib beraman. Bepulga? Ha, u unaqa pul olmayman, aka. Endi ko'ngildan chiqarib. Ko'ngildan. Beraveradi. Novos tug'ib bersa suyunch olamiz. 10-dan tug'sa ham suyunch olamiz. Kamroq olamiz. Kamroq olamiz. Aloqa chiqarsizlar, xudolarsa kelishiladi, to'g'dirib bersizlar ham. Shvetsiya. Yoki shunday beriladi. Toza shvet. Chiroyliq. Tug'dirib, aka, tug'dirib yo'ldoshlarni tushirib, sog'ib ichadigan qilib topshiraman. Topshiraman. Agar tug'dirib bering Shomurod desa. Bu mollar yotadi, tug'adi, aka. Tug'adi. Yotadi, tug'adi. Bu qiynalib o'tirmaydi bunda. Shunaqa yengilidan. Men Ahmadullo. Yengil tug'ibsa, oson tug'ibsa, mol turishi yaxshi. O'qaring, aka. Turishi yaxshi. Molni shvetini chiroyligidan olaman deganlarga chiroyliq. Yishini qarang, tog'dagi. Yeb qo'yapti. O'qaring. Men aytdi, it yuradi, oling. Qishda. Aloqa chiqib yuradi. Lekin shu tiyapdiki, xudo xolasa yaxshi ekan. Yoqda yo'q, shalvarni qarang. Aga persepga chiqsa bor-u? Ha, tezlashadi. Inningga tug'adi mana shu mol. Xudolasi tezlashadi. O'qaring. Bizish yaxshi. Mana uch boshlidi. Yurishni ko'rib qo'ying. Yoqda o'qaring. Boki zo'r buni. Boki zo'r. Zo'r. Aka o'shunda ham mashin deydi boki. Idish zo'r ekan. To'rt bolasini to'g'ri dadalib qo'ygan endi. Yavosh. Buni idirlayotgan hozir ham? Ha? Idirladikami? Ha? Idirib sog'ladi. Ha, ha. Bolasi ham yaxshi. Idirmay sog'sa ham bo'laveradi. Xolaganlarga idirib, xolaganlarga. Ha, shunday sog'sa ham bo'laveradi. Zohidaga mana. Xudo xolasa dadilligidan, yelindorligi ko'rinishi yaxshi. Aloqa chiqarasizlar, arzon qilib beriladi. Uylaringizga 5 kishi kelsangiz beriladi. Telefon qilsangiz kelishlar. To'rt tashlaba orqasidan. Zohidaga orqasidan olib qo'yinglar bir. Yelindorlik. O'qaring. Idishni qarang Zohidaga. Zo'r ekan. 12 litr, 12 litr sutga javob. Ay jonavar. Bizdemasin mashin. Mana, soxtaga
Mana. Bolasi yangi novvas, katta sigirimiz. Yurt uchun ko'p bo'ldi, yelindi oldigi. Bu bolajonroq bu. Sut ko'p deganlar buni ham idishni ko'rsatib. Mana haqiqiy toza ola paroda. 6 kurak kishi. Yelindi. Bola novvas. Hammaqat 6 kurak deganlarga yoqadigan yosh 8-inchilarni yorgan u, ammo idishi, idishi ham yorgan ekan jonon. Ha, idishni ham yorib yorgan idishi. Lekin ko'rsatmayapsan, chiroyli, mashalloh. Yeta yaxshi baqilgan ekan, oldi. Bo'g'ozligida ham bilgan odam baqqanchaligi zo'r baqib qo'yibdi. Zo'r baqqan. Endi aytayapman aka, yaxshi boqsin o'zim olaveraman. Yaxshi. Mana ikkita molni o'zim berganman bugun. Yaxshi baqsa hamma ham foyda qilyapti. Baqqan odam xohlasa baraka topadi. Mana. Alloh qo'rasizlar zon. 6 kurak narsa 13 ta 14 ta sutga javob beramiz. Bolasi novvos mana. Sog'alishi o'ta qo'ydek yuvosh. Xohlasa. Shu javob zo'xdik. Alloh qo'rasizlar sut ko'pidan, yoshi-yoshidan. O'qaring. Yilda bola beradiganidan deganlarga yilda bola berar ekan. Nima to'g'ri? Yilda beradi. Keyin har yil novvos. O'tgan safarga hali 1 yosh bo'lgan bo'lmasa kerak. Bo'lmagan bo'lsa. Endi berganimda hozirgi molni bolasida qaydi? 5-6 yil bolasida qaydi? 8 oylik bo'libdi-da. Shunaqada? Oyiga hisoblasiz, yo'q, yoshiga yetgan yo'q hali. Shunaqa ekan. 10 oylik. 12 qildim, haqiqiy mana. 8 oylikka to'g'ri kelmaydi, 10 oylikka to'g'ri keladi. Ha, shunaqa. Ha, 10 oylikka to'g'ri keladi. Ha, endi mana aka, kallam foydali. Aloqa chiqasizlar. Toptaga tayini qarang. Yurtishlari zo'r. Ko'rinishlari zo'r. Omid. Bolasi novvos aka mana. Xunajim bo'lganda 18 million beringlar derdim, aka. 17.5 yoborib berardim aka xonajim bo'lganda. Novvos. Novvos bolasi, bola ham bo'lib ham aka mana bir haftalik bo'lsa shanba kuni tutgan o'zini nomerini ham beraman zo'xtaga. Beraveraman Shomurod, bering menga shu odam, olgan odamni nomerini desin. U odam haligi gaz plita qiladi ular. Gaz plita bor, rossiyskiy. Ashnaqalar qilib sotishadi-da ular. Qumtepada uyi. Men nomerini ham beraveraman, gaplashishaveradi aka. Men hech narsani yashirmayman. Aloqaga chiqasizlar arzon. Qancha bo'lgan olganingizga, necha pulga olgansiz? Sizda qachon tug'di? U bolasi qanchalik bo'ldi? Hamma yo'q, bolasi uyda turibdi. To'y qilyapti, sotdi. Mana. Bo'lmasa sotmasdi buni. Yaxshi mol ekan. Kelinglar bittalaring. Tutalar ham to'tta joydaligi chiroyliq. Zo'xtaga orqasidan oling, u bokni oling, bokni. Ko'rinish chiroyli. Aloqaga chiqasizlar arzon qilib beriladi. Sut ko'pidan deganlarga bokni zo'r ko'rsa emas. Soring aka. Dog'lasa 4-chi. Mana bolasi bitta ko'tarib yur. Yo oldiga ol. Yuraverar ekan. Dadil bolasi dadil bo'lib 4 kunda ham. Yo bolasiz yurmaydi-da, tezroq yura. Oldiga olgan. Dadillashib qolgan, bolasi ham 4 kunlik bo'lsa ham. Bo'yi ham yaxshi. Bu sigirimiz ham eti ham yaxshi. Etchilligini ko'rsatsizlar. Ana yurishi. Ajana bak. Chachalar chiqib qolibdimi? Yurmaysan. Chachadan chiqib, idishi ham, buniki ham chiroyliq ashi. Galdan yelinlarga tortadigan chiroyliq hisobda yelindi buniki. Baqa olib kel. Ana qo'yish qo'yasizlar. Bu sigirimizni ham yurtishlari zo'r, bolasi xonajin, ko'rinishi yo'q. O'tyapsizmi mashina? Ha. Ko'rinishlari zo'r. Ko'chat deganlarga yoqadigan bu ham. Zo'xtaga 14 millionga aka asalda. 8 ta, 7 ta sut bersin, yetadi. Tishi ham 6 ta ko'rdingiz, bolasi xonajin. Arzon qilib beringlar, 8-inchilar yorgan, kimdinglar ishlari rostmana qatgan ham yo'q ekan. Yo'q, yo'q, endi. Bu hali 4-chi kunda menimcha. Yurtishlarini ko'ramiz, ko'rib oldik, sog' beramiz endi. Ha, sog'amiz. Hammasini ko'ramiz. Aloqaga chiqasizlar. Dog'lar sigillarni sog'ishni boshladik. Birinchi bo'lib shu bolasi kattasidan sog'ib tashlaydi, sog' beramiz. Ha, bu umuman 5 oydan beri umuman dimlanmaganda, hozir bir mahalliga ham chidamayapti. O'tib ketdi-da, uzoqdagi necha yil soat? Soat hozir bilmayman, qarayman. Mana hozir men qarayman. 950 bo'libdi-da aka, mana 10 bo'libdi mana. 10 bo'libdi. Bu mol umuman soat 7 da ular bomdodga turib sog'ib qo'yapti-da buni. Dorasi osh ko'rsatdi. Shuning uchun baqirib yuboryapti. Sog'ishni boshladik. Mana qarang, zo'xta aka. Buni men hozir videosini ish bilan bo'lib topib qo'ya olmayapman. YouTube'da bor syomkasi bu molni. 2 paqir sut bergan yangi tuqqanligi. Zo'r mol bu zo'xta aka. Mazza qilib sog'ib ichishdi buni. Inchaligan o'ta inchasligi. Vabshe zo'r. Mo'g'ani 3-chi ko'rinishi mana. Ko'rinishidan sutlari zo'r. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsak, uzoqdan ko'rinishi ham jonivordi. Mana soyat jonivor. Dog'lasa sog'ib beramiz. Sutlarini uchala sigirni ham hammasini sog'ib beramiz. O'rtada uzib turib sog'ib bo'ladi degani yoki faqir almasadigan bo'lib ko'proq berib qo'ysa sutni shunda ko'rsatamiz. Oxirigacha kuzatib borasizlar. Ko'rinishlari, yuvoshligi, napollari, oldi. Mana 1 litr bo'ldi zo'xtaki. Tez ko'paydi. 1 litr bo'ldi. 2 oz gapirganingizgacha 1 litr bo'ldi. Napor zo'r ekan.
Arzon qilib beriladi, telefon qilasiz. 33-894-84-84, 33-874-84-84. Ma'mur. Keyinroq ko'rayapsizlar, ham shunaqa sigir bo'ladi, bir oymi, bir yildan keyinmi. Ko'rayapsizlar, bemalol telefonlashib olasizlar. Arzon qilib beriladi. Bu birinchi sigirimizni birinchi faqirda bo'ldik. Ikkinchi faqirga ham sog'amiz ekan. Hozir bir tomoni bo'ldimi? Ikkitasidan, Zohdaga mi? Ikkitasi. Shu o'zimiz tomonidan tutaladi, ikkalasi sog' bo'ldik. Nar tomon hali turibdi. Aka, mashimol o'shunda ham yangi tuqqanlikda berganimda ham ikki faqir sut bergan. Hozir ham ikkita. Mana aka, ikkitasiga tekkanim yo'q mana. Zohdaga olib qo'ying. Boshida soqqamizda xolos, shu bo'yi turibdi. Ikkitasiga tekkanim yo'q. Endi o'taman mana. Ikkita bo'shadi, aka. Ammo naporlari zo'r. Suti ham o'ziga yarasha, osha naporiga yarasha zo'r ekan. Birinchi faqir to'ldirdik. Navbat endi ikkinchi faqirga. Kesmemezsin, suçu açtıken ne zaman oldu? Aşın için bakır yaptı da bu. Olup gitken, ki? Bunu koş koyasla o dinleyen uçuramız. 15 litre çıkarsa bolar zoktur. Ben orayı. Hani ikinci bakır diyem, ikinci tamam diyem, ikinci bakır diyem, sağ bulduk. Bu yan yana ikinci bakır diyem, bir hal verip koydu. Bu aşın neyem iki bakır veriyen? İki tamamdan hem. Canı var, var o, tutkunca süt veriyem molagin. Taşım molagin ha? Mana idish chiqaring, nima qoldi idishdan zoqdagi? Bo'shab ketdi, dedi. Hozir hazlakan idish yo'qmas edi bu yerda. Endi olib kel nariga paqirdi, olib kel. Uchinchisiga sog'amiz deb olmay. Mana mo'n qaring. Aloqa chiqasizlar, xohlasa. Zoqda yo'q qaring. Ko'rinishlari zo'r. Mo'n qaring. Qaring, mana. Aka, mana ikki paqir sut. Ikki paqir sutdi. Qayerga boraylik buni, aka? Qayerda beradi unaqa ikki paqir sut, aka, ertalabdi. Qo'y bolasin. Aloqa chiqasizlar sut ko'pidan deganlarga. Ham qonida bo'lsa zoqdagi, mo'n qarang. Yumshaqlini qarang. Mana yana sutdagi, mo'n qarang. Bo'lsa men yerga janovar deb. Kecha qoptida. Keyin zoqdagi mashini bor-u. Bolasini idirmasdan sog'itsin. Chunki bolasi tishlab emargan mana. O'zi tishlayapti-ku. Ha, tishlayapti-ku mana. Bu katta o'poldi o'zi. Men bolasi idirish shart emas. Lekin mashinda ham mana mo'n qarang. Janovar mashini shilib olsa ham mana mo'n qarang. Bolasini endi tortib qo'ysalar ham bo'laradi. Umuman idirish ham shart emas, tayoq qo'yib olish ham shart emas. Faqat sutini sog'salarni yetadigan idirib olib suvga. Mana. Yoqqa. Mo'n qarang. Zoqdagi ikki paqir zo'r berib qo'ydi. Yaxshi, mana shoh et siz ikkovingiz. Hozir sog'dingiz. Lekin o'ta ham tez ham sog'oldi lekin gap ochib. Ha? Endi men sog'ayapman-da. Aka, o'n qani hech narsa qolmadi idishda. Bolani ovoz zoqdagi mana. Mana janovar yaladi. Aloqa chiqasizlar sut ko'pidan deb to'k. Olib boring yashaq. Shunga to'kamizmi? O'naktalikmi bu? Mana mana 12ta, to'lsa 12ta zoqdagi. Lim bo'lsa? Ha, mana yetdan, mattan 10 ta mana. Ha, lim bo'lsa. Chizig'dan 10 ta mana. Suti ham yaxshi. Hozir sig'may qolgan ko'pigi bor-da, sig'may qoldi. Chatirib sig'adi. Chatirib sig'adi. Bu ham shunaqa qo'ysa sig'adi. Yo'q. Sig'maydi u. Yo'q, sig'adi, sig'adi. Keyin ko'tarib yurish bor-da uni. Sig'maydi, sig'maydi. Qozgandan keyin sig'adi. Ha. Bu ko'pigi ham ko'p bas-da, zo'q. 1-2 ming tanga sig'dirib yuboramiz. Sig'dirib yuboramiz. Mana. Aloqa chiqasizlar, mana birinchi sigirimiz. 12 ta sog'dingmi? Ha, 2 paqir sog'ib berdik, lim qilib, paqirlarni ham. Moniydi to'ldirdi. Navbat endi nariga chiga sog'amiz. Moniy, mon sog'amiz. Zoqdagi buni 3 marta 4 marta sog'ayapman-da. Hozir kech payt 8:30 sog'qanman. Hozir tezlashib sog'masak bo'lmaydi buni. Ishiq bor-da bunda. Ishiqlari qaytishdi. Endi qaytyapti. Yana va tutib. To'ra uni idirib nima qiling? Edi baland aloqa chiqasizlar, arzon qilib beriladi. Mana bu sigirimizni ham sog'ishni boshladik. Mo'g'ani Zoqdagi. Nena bo'lar yaxshimi? Bir xilda aka, menda unaqa yomon mol bilasiz-ku, kech o'tgan safar aytdim-ku, Shomurod sizdan mol olgandim. Ashini sotmoqchiman desa bo'ldi, men u bilaman yaxshi molligini aka. Men yomon mol olmayman-da. To'llari ham to'g'ri joyda, tapori ham zo'r. To'llasini ko'rsat. Shillari bor. To'ri o'n ko'rib bering. Boshda ko'rib bering. Qizarib ketdi janovar. Bitta sahar sog'ayotganda zo'qdagi. Bir xilligi bir xil ekan janovarni ko'rinish to'llari. Tapollari zo'r. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsak, uzoqdan ko'rinishi ham yaxshi. Bolasiga qo'yib beraman desalar, bolasini oyoq qo'liga e'tibor bersalar, polvon haligi bo'ladigan novvoslik uchun oyoq qo'li ham yaxshi. Ozoqdagi mashinani sog'ib o'lchaymiz. Bir mahalga sotib. Bir mahal yosmana, kecha 8:30damidi? 9:30 sog'ilgan. Bolasi yarim soat emgan. Hozir soat necha bo'ldi? 9:30. 2 soat o'tib qoldi deb hisoblasak, bo'ladi. 1 soat o'tdi mana. 1 soat. 1 soat o'tdi deb hisoblasak ham, 1 soat o'tib qoldi. Osmon hisobi bor shunaqa. Yuvoshini qarang, zoqdagi. Necha soat kecha? Kecha men aytibman, 3 marta 4 marta sog'indim-da, u bilingan yo'q. 3 marta sog'ib turibdi.
Hozir mana bilamiz haqiqat. Hozir uzib turamiz, sog' bo'ladilganda bunda ham paqarda almashtirganda ko'rsatamiz yana xolasi. Xudo xolasi. Oxirgacha kuzatib borasiz, sut ko'plaridan deganlarga shunaqa chiroyli sigirlar doim bo'ladi. Mana bu sigirimizni ham xolasi birinchi. Zotdagi bir mahalliga sutmas. To'ldirdik. Ikkinchi paqarga ham oz-moz sog'amiz. Bu hozir nechtalik edi? Ha? Nechtalik? 8 talik. 8 talik paqar. Ko'pigi bilan to'ldi desak bo'laveradi. Qarang, zotdagi. Ikkinchi paqarga ham qo'shing. Janova qarang, yuvosini qarang. Mana shu o'zim olganimiz sababida shu aka mana. Ha, qo'yligi ham yaxshigina ko'rinyapti. Sutlari, o, nishonlarga o'xshab, chiroqli, oqqina, oppoqqina ko'rinyapti. Bo'ldi endi haqiqatda toshmasin. Ko'pigi ham endi tinib to'ldi to'yam. Yana shomir. Ha? Almashtirib olaylik. Boshqa bo'ldi. O'z bo'lar ekan. Bo'ldi, ha, bo'ldi. Bo'lar ekan, demsa. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qo'yib yuboramiz. Aka, o'qaring mana. Bunga sig'maydi, qasinga qo'yamiz. Turaveradi shunday. Ha, qo'y, qo'yaymiz. Aka, bu qaymoqli qaring. Qo'yligi zo'r ekan. Bir mahalliga sut aka. Xolasiga yarasha, xolasi. Bu jonivor 8 ta tiniq berdi. 8 ta berdi. Bir mahalliga sut. Kech payt asa 8:30 da sog'ib 9 ga bolasini berdi. Xolasi bugun mana kech payt olsa 5 tana videosini ham ko'rsatib qo'ydim. Kech payt 5 ta bersa aka 13 ta sutmi? 13 ta sut. Men 13 taga beraveraman. Beraveradi. 5 ta bermaydi. 6 ta sut bor. Men 13 taga beraman. Endi hozir bolasi yangi, xolasi sekin-sekin ozgina-ozgina qo'shib, ha, ertalab molni sog'ib qo'yib yuboradi. Ko'proq bersin. Ertalab molni sog'ib qo'yib yuboradi. Aka, yetadi mana shu sut. 8 ta sut berdi hozir. Ha, to'g'ri. Bir mahalliga sut shu mana. Bir mahalliga 6 ta. Qaymoqni ko'rdingizmi o'qaring, mol ko'pi hali yo'qolgan. Qolganini qo'yib berasiz, bolasi zo'r. O'ta shiralimi. Bugun turadi, bolasi ham zo'r, enasi ham zo'r. Shi ham 6 ta aka. Aypi mo'shxoq orqa yo'sib qolgan xolos jitcha. Ozgina sut. Men berganimda ham o'shnaqa edi aka, mana. Aslida boshqa aypi yo'q jonivorni. Qarang, ot turadi. Chiroyli. Aloqa chiqyapsizlar, menimcha ma'lumot yetarli bo'ldi. Ikkinchi sigirim, endi navbat uchinchi sigirni ko'rsatamiz. Ro'zor bo'lib olib boradi deganlarga, xudo xolasa buni ham sutini sog'ishlarini ko'rsatib o'tamiz. Bolasi ham dadil. Soxtaga qarang, dumni ko'tarib bermayapti. Ha. Ishlayapti. Ishlayapti. Esladingizmi? Aha. Aloqa chiqyapsizlar. Xudo xolasa uchun sigirni ham sog'ishni boshladik. Jonivor kasi qaytarib turibdi. Yaponlar yaxshimi? Yo'q, qaytarib turgan moldan yomonlik chiqmaydi. Mana bitta ikkita ham ochib qo'yadi. Yapon yaxshi ekan, nima? 14 millionga qatta bozoqdagi bunaqa ekan, men qarayman. Arzon bo'lsa, doim arzon. Olganlar xursand. Uchinchi to'rinchi zohdagi. Ko'rasizlar, chiqishlari, napollari zo'r, mollik sifati ham joyida. Ko'chat yosh. Mana video ham 1 soatga cho'zilib ketyapti ekan. Nashu uchun 1 soatdan keyin qilishyapti ekan menga aka. Men YouTube'ga chiqqanda telefon kutyapti. U 1 soat ekan mana videoyim o'zi. O'zi olyapsiz-da. Molda nima desa bo'ladi? Dumada nechta tuki bor? Dumada. Ha. Hamma yoqda aytyapmiz. Qoshida nimasi bor? Hamma yoqni ko'rsatyapmiz. Xohlasa yaxshi. Sigir ish qiyin-da. Olamandagi odamga yaxshiki, bir tomoni molni iloji boricha nima desa bo'ladi. To'rtta tomoni bo'lsa, 10 ta tomonini ko'rsatib beryapti. Ko'rsatib berishda. Sigirda ish qiyin-da aka, bu apasida aka. Bu savdo sotiqda bu, bu savdo bu. Bu buni oqasan luqma yeymiz-da biz aka. Halol luqma bo'lishida. Sigir bu, suti bor aka. Aloqa chiqyapsizlar. Xohlasa buni ham sog'lishlarini ko'rsatib, oxirida qancha sut berganini ko'rsatamiz. 90 33lik 894 84 84 33lik 874 84 84. Pastdagi nomerda Telegram, WhatsApplar bor, tepadagi nomerda Telegram bor. Aloqa chiqsalar, ikkalasiga ham chiqarasizlar. Doim shunaqa bozor bopi, firma bopi, ko'chat, olib paroda deysizlarmi, shved paroda, estonmi, targ'ilmi, rossiyskiymi? U bo'g'oz tashqariga olib chiqib qo'ydi aka. Bo'g'oz yaqinda u qiynagimiz kelmadi uni, o'qaring. Turpoqda turibdi u, yerda turibdi. Nimaga kelsa yayrab. Sig'animni etib, anaqa bo'lmasligi kerak-da. Yayrab tursin deb mana qo'yib qo'yganmiz. Bo'g'ozga mehr bersa arziydigan bo'g'oz ekan. Xolasa mana uchinchi sigirimizni ham sog'ib oldik. Bu ham endi aka buni kech payt kech payt baylangan. Nechida baylangan Ahmadullo? 7 da baylangan. Mana 7 7 da baylangan. Mana 14 millionga kim bunaqa bir paqir sog'ib beradi? Zohid aka. Xolasa arzon bo'lsa. O'qaring.
Sütü yakışı verip koydu lakin. Bana iyi verip beyadı da ki. Ne vermedi iyi. Ben ne kalamam ama sen bunu pülüye alıp. Olalar sütü yakışı boyunca çempiyonu beke getirilmeyin bu gibi. Rostanam sütü yakışı verirdi. Köşe bana. Köşe verin. Şütürüş şütürüş. Kavuş kaytarıştı bu lakin halat oldu. Kalpte etmemez kımmılı asette katıydı. Ahire gece soğuk olası bu oldu. Kigin bana ki. Yuvarlı. Bana o kadar çıkarsın. Bu var balası. Üçüncü sigirimizi yiyelim. Sağ olduk. Yeni de hemen göstereyim de sürerdi. Ake bana tınçıdı. Gördünüz mü? Ha. Ana. Sağ olun. Tınçıdı. Bu aşı dimlenip gitken de. Dimge yok eken de. Dimge umman yok. Dimde Ali vahime kılak. O kadar. 14 milyon. Ne? 14 milyon. Bana o ola mı bu? Yok bu ne kadar. Ha bu katta bu. Ha bu katta. Borası katta bu. Ha bana. Bu 5 milyon indiriz mi? 19 milyon, 19 yani değil mi? 19. 19 mu? 19, ha. Bu 14. Bu 14. Bu? Bu 20. 20. 20. 20 milyon yavrum. Bu pakır ake, onu aldık, sütü bana ake bana. Görüyorsun. Çünkü sütü alış kütay veriyordun mu? Tamırların çıpkete yaptı, görüyorsun. 10 litreli pakır ake. 12 litreli. Ya limbosu ne kitabı? Ha, limbosu 12'de. Hazır. Bari 11 tane aşık pilüs var diye öyle. Ha. Bari? Ha. 11 tane pilüs yoksa yaptı. Ben oyam aşağı pakır bana. Bu oyam aşağı pakır bana. Doktor ki. Bu oyam şuna kadar. Bu oyam çizgiden 10'da, tolsa 12'de. 12'de böyle de. İki lazı bir kılaklı. Ben oğlu, ben o 14 ligimizi sütü aki. 14 ligi. Bunun sütü limbosu 8'de bolardı. Ha. Ozi boran 7 dediğimiz ekende, ya da 8'de limbosu bosa. E bunu aki karayın, bunu 8'de gibi yapız yana biz. Ha o zaman. Şimdi ozi mo sütü ölçerseniz, ozi bana ozi 7'de bana sütü. Ha bu 5'de diyor öyle, yarış oradık yani. Kanlıyım onu 5'de. Aynı de Ali ki. Geç bir üçte sağlattı. Yok, bu miydi, bu miydi? Hop gelin, banken hop gelin Ahmet'le. Yürüyün, banken hop gelin. 6'da vardı. Ya 6'da olsa, bu miydi 6'da? Ben siz, 6'da ki. Ben tahmin. Yok, tahmin kımıyımız. Hop gelin. 6'dan köp mersin. Hop gelin. 6'dan köp. Masmasız köp. Hop gelin, bitti ölçü yapma. Benim tahminim 6'da, bari bir çin de, şetti. Mesih, 6'da bir çin ha? 5'de oldu, tezik oldunuz mu? Önde oldu. 5'de dedi o da. Ahri gel 5 yaptı. 5 yaptı ki buldu. Buldu deme, apkeli olsun. Buldu, buldu. Ake 6 litreden aşık. Tursa 8'de de buldu apkeli. 6 litreden az yanaşı. Sağ olayım oğlan. Hoş, malum otlar yeterli. Kestiniz, Ahmet'le, apkeli. Kem köstünden telefon kılıp sorarsınlar. Şuna kadar sigir olamam, süt köpüden olamam. Bolları novasından, bolları yengisinden, bunaki bolları kettesinden, şöyle olup burada olamam da gelir. Yok ki şivet boğaz olamam da gelir. Videonu padilisi akıp koysanın ya, ahtakiller yordam boladı. Oldu ya, sizden zahtakim ölçebilirdim. He, kegin rah görüp deyilirken doğayım şuna kadar sigirler boladı. Hoş, butulkemiz, 3 litreli butulkeye koyulu yaptı. Ozi birinci butulkemiz tolu edip. Yok, bu oldu. Standartlaşı bulan. Standart şu da, o bu 20 milyon mu Allah üstünü ölçemezsin. 14 milyon mu Allah üstünü ölçe bir ikimiz gari. Ata yenge gari. O bir oda gari. Ha. Vallahi. Ha. Ne yapayım ağzım ağzı geldi şimdi ahalı ağzı köpü. Haa. 5'te de etti o dizi. Ya 6'da dedim. Ahalı geldim. Bir çını. Borakken yine çıkıyor yanımıza ki. Ne yapayım diyeceğim. Deval yok olsa uçan. Haa. Ahmet ulan ben size çın. Ben size banka yap gelin dedim mi ağzı? Ne mi ölçerdin ya? Ben ne yapayım? Hop gelin sen hop gelin. Orası mı? Ben ki hop gelin sen hop gelin. Orası mı? Bop de bana bu bir çınayla bonus bana var. Bop de 50 milyon tüme lanze. Belki benim videonu kaytarı bu anakı yalnız yok. Hazır bu yenge oldu. Kemal. Oldu. Kemal. Ben şimdi koyayım başı ya zaptaki. 5'te de yani bence girdim. 5'te de vardı izle zaptaki. Başta adaşladım. Adaşladım. Adaş, adaş. Ahmetullah, banki hop kesin hop gelir miyim bundan? Alakaya. Alakaya çıkarsınlar da olası. Arslan okulu birileriz 5 kez. Destek versin bilen tallagen sigilleriz yetkisi belirledi. Doğayım. Olaman da gelirler Özbekistan boyları var. İlacı bu. Ahmetullah. Sizi kolla kuvvetler türgeller geç. Düşüngeller kette köyün Ahmet'i bulamız. Mola karayın zoktaki. Hemenlerin çoğalan kentavr. Kentavr. Like basıp, komentere basıp. Mamırcan da karayın. Like basa diyorum böyle. Sağ olun.